Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizni tabriklar bilan boshlaymiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, taniqli aktrisa, dublyaj san'ati namoyondalaridan biri Zulxumor Mo'minovaning shukrona kuni. Ma'lumot o'rnida Zulxumor Mo'minova 1960-yilning 12-noyabr sanasida Toshkent shahrida tavallud topgan. Zulxumor Mo'minova yoshligidan san'atkorlikka qiziqqan va maktabni bitirgach Moskvadagi Butun Rossiya kinematografiya oliygohida tahsil olgan. Ushbu oliygohni u 1983-yil tamomlagan. Aynan shu yildan boshlab u O'zbek film kinostudiyasida o'z faoliyatini boshlagan. Ushbu kinostudiyadagi faoliyati davomida aktrisa Sevgi afsonasi, Qora mushuk, Shaytanat, 9 oy, Hayotda, Qor qo'ynida Lola, Orzu ortida, Suv yoqalab, Kechikkan hayot kabi filmlarda rol o'ynab, tomoshabinlarda iliq taassurot qoldirgan. Zulxumor Mo'minova tomoshabinlarga kinodagi rollari bilan bir qatorda dublyaj san'ati orqali ham o'z faoliyatini yorqin namoyon etib kelayotgan aktrisalardan biri bo'lib, bugungacha yuzlab filmlar dublyajida qatnashgan. Shu bilan birga u sobiq Zamin FM radiosidagi faoliyati orqali ko'plab muxlislar orttirgan. Ushbu ko'p yillik faoliyati orqali Zulxumor Mo'minovaga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni berilgan. Aktrisamiz ayni paytda 60 yoshda. U bugungi kunda ham o'zining kino va dublyaj sohalaridagi faoliyatini muvaffaqiyatli ravishda davom ettirib kelmoqda. Kanalimiz va barcha muxlislar nomidan yana bir bor tavallud ayyomlari bilan muborakbod etamiz. Sizni yer asrasin, samo asrasin, dasturxon boshida duo asrasin. Bugun barcha muxlislar nomidan sizni panohida Alloh asrasin.